Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali choy haqidagi qiziqarli faktlarni e'tiboringizga havola etamiz. Choy juda ham ko'p antioksidantlarga ega. Bir me'yorda iste'mol qilinganda u immun tizimini yaxshilaydi va yurak tomir kasalliklarini oldini oladi. Dorilarni choy bilan ichish yaramaydi. Achchiq choy ichmang. Choydagi kofein va tanin moddalari bosh og'rig'i, uyqusizlikka sabab bo'lishi mumkin. Sovuq choy ichmaslikka harakat qiling. Bu buyrakda tosh yig'ilishiga sabab bo'ladi. Och qoringa choy ichmang, ayniqsa tongda. Bu oshqozon va jigarga zarar qiladi. 5 soatdan ortiq turgan choyni ichmang. Bunday choyda zararli bakteriyalar ko'payadi. Ovqat tanovul qilish paytida choy ichish tavsiya etilmaydi. Bu ishni ovqatdan yarim soat avval yoki keyin bajargan ma'qul. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.